Erkak kishi bo'lsin, ha. Hamma erkak kishi deyapti. O'yinimizni o'tkazaylik. Iziga o'ynaymiz siz bilan. Давай. Hamma erkak kishi deyapti. Erkak kishi bilan borib, ilovonda yutkizib, burningizga suv kirib, "Dina, seni qo'shmagan ekanman", deb kelmasangiz rozimas. Ovqatlanmay o'tiribman-da. Nima bu jalab ovqat, bu qamoqxonada beradigan ovqat yeyishyapsanmi? Nima ovqat u? Sho'rva, sho'rva. Ya, menga qara, haligi anavi haligi bo'ptimi? Yo. Haligi anavi haligimi? Ha. Qachon u haligi bo'lgan ekan? Endi bilibsanmi haligini? Ha. U qayerda yuribdi u haligi? Haligi shag'da pastda. Ha. A bir haligini ko'rmadingmi keyin? Hali endi ko'raman, hali ko'rganmiz. Yaqinmi u haligi? 200 metr haligi. Ha, demasam ko'z tegmasin. Yaxshi u haligi, zo'r haligi. Anavi nima сосед mi? Сосед haligi, сосед. Сосед mi haligi? Да, сосед. Haligi ancha haligi bo'lib ketibdi. Yomon haligi bo'lib ketibdi. Ancha bo'lib ketibdi. Ya haligi qiz deyorman. Onangiz. Haligi video qilib chiqaribdi haligi. Haligini hali videosini hali ko'rganim yo'q. Ya haligi pizziz haligi hali video qilib chiqaribdi, men hali ko'rib qoldim. Nima? Ha. Halidaqa bilan yurmaysiz, bunaqa haligi bilan yurasiz. Video chiqaribdi. Hali ko'rganim yo'q. Ha, u haligini haligidaqa qilmadingmi? Yo'q. Hali qilmadim. Haligini halidaqa qilsang ham yaxshi haligi bo'ladi u ham. Odamlar maza qildi. Tushunmadi, nima bo'layotganini tushunmadi. Haligi nimani haligi qilsa. Erta soat 10 da chiq xullas. Ikkita o'ris qizni amini ustida arg'amchi uchamiz. Eka olamiz. Ikkita, beshta parta bosamiz. Soat 10larda Ular chiqami, o'tiraymi ular? Do'st sifatida yaxshi ko'rasanmi yo'qmi jallab? Ha, nima? Asalim, man ham seni yaxshi ko'raman. O'rtoqmizsan bilan. O'rtoq turdi qo'rtoq. Oy kuning chikor kuning noz badang.